yurtimizga 50 yil toshkent shaharga 80 yil oldin bo'lgan sovuq kirib keldi mana shunday sovuqlarga butun tizimimiz tayyor emasligini yana bir marta hammamiz yaqqol ko'rdik va ob havo o'ta sovuq ketishi energiya va issiqlik ta'minoti kommunal xizmat tizimlari uchun juda katta sinov bo'layapti. buni hammamiz har kuni ko'rib turibmiz men sovuqdan qiynalayotgan har bir oila har bir insonning kayfiyatini har bir rahbarga shuni tushuntiryapmanki har kuni tushuninglarki mana shu sovuqdan qiynayotgan insonlarning kayfiyati hissiyotini chuqur tashvish va iztirob bilan yuragimdan o'tkazyapman iztirob degani tushunyapman qanday murakkab vaziyatga ular tushib qolyapti hozirgi mana shunday og'ir paytda chaqaloqlari yosh farzandlari bor shuning uchun hamma rahbarlar buni his qilish ki, bunday endi davom etish mumkin emas bu bizga saboq bo'ldi odamlarimiz ham tushunishi kerak hukumat mutasaddilar bu vaziyatni oqibatlarini yumshatish bo'yicha tunu kun albatta harakat qilyapmiz yangi harakatlar qilmasak natija mutlaqo biz kutgandek va odamlar kutgandek bo'lmasligini biz hammamiz guvoh bo'lib turibmiz